VPNlarni reklamasida yoki Instagramda video ko'rib o'tirsanglar, hali o'yinlarni reklamasi sizlarda ham chiqadimi? Ha? Qaysi dovdir o'ynaydi mana shu o'yinlarda, ha? Shu reklama qilish uchun. Nimaga har safar yutkazib qo'yaveradi u? Biror marta yutadimi u? Har safar yutkazadi. Men ana shuni ko'rib olaman, uxlolmay chiqaman keyin kechqurun qilib. Bu mayoqqa o't desangiz ham o'tmaydi. Ustiga bossangiz, kirib ketib qoladi o'yinni ichiga. Shu yutadigan odam bilan ham reklama qilsa bo'ladi-yu, to'g'rimi? Mana shu angishona miyadan boshqa, mana shu qo'li akasha bo'lgan dovdir qurbaqa kalladan tashqari ham kimdir bordir-u, to'g'rimi, o'ynab berish uchun. Ashila o'ynash shart emas u. Bitta adresini bilsanglar, o'zimiz akalar kelishgan holda ustidan yozib qamatimni aytib yuboraylik shu odamni, to'g'risi. Undan ham yomoni bor. Haligi men dunyoda eng xavfli, eng zo'r qo'riqlanadigan 5 ta joyda aytaman desa, mana bu joy desa, 5-o'rin, mana bunisi desa, 3-o'rin desa, mana bunisi 4-o'rin, mana bu joy desa, yo'q, u yo'q, mana bu joy desa, 2-o'rin deydi-da, birinchi o'rinchi desa, bilganlar kommentariyaga yozishadi. Bilmaydi hech kim. Bilsa, videoni oxirigacha ko'rami? Bilmaydi hech kim. Shuni aytib qo'ysangiz, sigiringiz egzak tug'may qolamiz. Aytib qo'ying, oxirigacha ko'r.